Barchaga assalomu alaykum. Mashhurlar olami kanalining shaddo obunachilar, do'stlar, bugungi she'rimiz albatta onajonlarimiz haqida bo'ladi. Marhamat, onajonlarimiz bizi baxtimizga sog' bo'lsin hamisha. Onajonlarimiz uchun bitta ham like kamdir do'stlarim. Marhamat, eshitib ko'ramiz she'rini. Bu dunyo tashvishi tugamaydi hech. Hech qachon to'lmaydi dunyo kam ko'sti. Farzandlik burchingni esga olib qo'y. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Qara, yillar yoshin olib ketmoqda. Har bir kun shamoldek elib ketmoqda. Mushtipar volidang seni kutmoqda. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Yuzingda ko'zlaring qarab turguvchi, tunlari uxlamay yo'ling kutguvchi, seni hammadan yaxshi ko'rguvchi. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Soniya, daqiqa o'tib ketmasdan, armonlar g'am teshib o'tmasdan, bir kuni qaro yer yutib ketmasdan. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Qon yig'lab, qon bo'zlab qolmasin deyman. Dilda armoni bo'lmasin deyman. Hech qachon istirob bilmasin deyman. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Onalar yaralgan bir sabrdan bir kuni ketmasin. Qon qabrdan qabridan onangni holini so'rab qo'y do'stim. Hayot beshavqatda, hayot beshavqat, onangning qabrini azizmi karamjon? Topilar mol davlat, onangni holini so'rab qo'y do'stim. O'ylama, o'ylama, hamma narsaga ulguraman deb. Onang bilan hali ko'p unutaman deb. Bir kuni qolmagin nadomatlar yeb. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Yillarini bir zumga to'xtatay deb. Onangga hech kimni o'xshata olmaysan, ko'ngil bog'ingni ham o'xshata olmaysan. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Onasi yo'qlarga bir bora qara, dilida sog'inchdan bo'lgan yara, ularga ham ona bersin deb aytamiz. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Qo'y o'sha o'tkanchi orzu havasni, mehr havosidan olgining bir oz nafas. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Onangdan ayama hech narsani, onangni boshingda ko'targin. Bu dunyo, bu dunyo onamiz jannat oyog'i ostidir. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Bitta duosidan yashnab ketarsan. Onang hayot bo'lsa baxtli bo'larsan. Bir kun gaplarim eslab olarsan. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Hammamiz dunyoga oddiy bir mehmon. Bir kun ketamiz hammamiz bosh olib. Ko'z yoshlarim to'kib so'raydi karamjon. Onangni holini eslab qo'y do'stim. Eh do'stim, gapirsam dilda armonim ko'p. Dunyoda onadan aziz inson yo'q. Ajin tirnalagan yuzlarin, onangni holini so'rab qo'y do'stim. Onangni holini so'rab qo'y do'stim. Albatta onalarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsinlar. Hammaga rahmat.